Assalomu alaykum, qadrdonlar. Kimga mana Nexia 2 kerak bo'lsa, katta bolalargina, mana qorasidan. Yili 2009. Краска si betida bor, oldi orqasi butun. Ko'rib bemalol tekshirib olaverasiz. Mana ходовой amortizatorlarni ustakalarimiz bir-bir tekshirib chiqyapti. Подъемник da turibdi mana. Holati yaxshi holatda, mana ustalar ходовой amortizatorlarni ko'rib tekshiryapti. Shu 1000 odam nima qilmasin deb. Краска si betida bor, ko'rib tekshirib olaverasizlar. Oldi orqasi butun. Dehqondan mashina. Nechi pul deyapsiz, aka? Beraveradi, kelishamiz deyapti. Nomeringiz? Siz nomer sizga qilaversin. Yo'q, o'zingiz nomeringizni ayting-da. 97lik 079 91 97. Ishonarli, yaxshi odam bo'lsa, bir ikki oyga variantga ham gaplashaveramiz deyapti. Telefon qilaverasizlar. Kelishib berilaveradi. Mana salonlari yaxshi, ichini ko'rsatay desam, hozir подъемник da turibdi-da tepada. Ba'ziga tushadi.